Assalomu alaykum, xayrli kun. Siz Zo'r TV telekanalida nahoranashda dasturini tomosha qilyapsiz. Assalomu alaykum, yana bir yangi kun muborak bo'lsin. Sizlar bilan yana diydorlashish nasib etganidan xursandmiz. Biz bahorning markazidamiz. Aprel oyi yomg'irlar mavsumi. Yomg'irni yaxshi ko'rasizmi? Juda ham yaxshi ko'raman. Menimcha ijod ahli yomg'irga hamisha har doim mehr boshqacha bo'lsa kerak. To'g'ri aytasiz, ayniqsa yomg'ir o'zining sokinligi, ilhom baxshligi bilan yoqadi. Menimcha sokin va osoyishta shahar ko'chalarida yomg'ir tomchilarida sayr etishning ham gashti bor. Ayniqsa kechqurun. Albatta. Lekin biz yomg'irni shunchaki ko'nglimiz uchun, ko'nglimizga yaqin bo'lgani uchun gapirdik xolos. Navbatni nonushta sahifasiga beramiz. Marhamat. Xayrli tong, azizlar, sizlar bilan yana Yodgorbek va yengil nonushta lavhasi. Bugungi nonushtamizda juda ham oson, sababi butcherbrod. Oddiy emas. Tvorog va murabbodan butcherbrod qilamiz. Birinchi o'rinda nonni quritib olishimiz kerak duxovkada. Duxovka tez-tez terib chiqamiz. Va quritib olamiz. Duxovkada 5 daqiqa tursa yetadi. Ungacha idishga tvorog solamiz. Tvorog juda ham vitaminlarga boy bo'lgan mahsulot. Nonushtaga juda ham to'g'ri keladi. Ayniqsa yosh bolalar uchun tavsiya qilaman. Tvorogga shakar qo'shamiz. 1-1.5 qoshiq shakar. Aralashtirib olamiz. Va ozgina tuz azizlar. Tuz bilmadim nimaga shirasini kuchaytiradi. Murabbo. Uylarda qanaqa murabbo bo'lishidan qat'iy nazar qo'shib yursangiz bo'ladi, sababi har qanaqasi bilan chiqib ketaveradi tvorog. Aralashtirib olamiz yana bir marta. Yaxshilab tvorog bilan murabbo bir-biri bilan chiqib ketish kerak. Demak azizlar, tvorogimiz tayyor, murabbo bilan aralashdi, bir-biriga mazasi o'tdi. Endi nonimiz tayyor, duxovkadan chiqarib olamiz. Kerilichi qotdi. Endi butcherbrodlardan yasashni boshlaymiz. Nonni ustiga tvorog solib chiqamiz. Va azizlar, oxirgi shtrix yalpiz bilan yasatib olamiz. Demak azizlar, juda ham tez tayyorlab bo'lgan butcherbrodlarimiz tayyor, yoqimli ishtaha. Umid qilamanki, sizlarga juda ham yoqadi. Ertalabki badan tarbiya uyg'onish uchun yordam beradi. Bir vaqtning o'zida bu asab tizimini sozlash uchun ham sabab bo'la oladi. Ayniqsa ertalabki mashqlar kishi sog'lom bo'lishi va o'zini xushbichim his qilishi uchun katta ahamiyat kasb etar ekan. Sport bilan shug'ullanish bu albatta inson uchun juda ham foydali. To'g'ri aytasiz. Demak, birgalikda badan tarbiya mashqlarini bajaramiz. Sizlar bilan nafasni rostlaymiz. Nafas olamiz, qo'llar tepaga. Nafas chiqaramiz, qo'llarimizni pastga tushiramiz. Va shu bilan bugunga bo'lgan mashqimizni yakunlaymiz. Biz bilan qoling, sizlar bilan xayrlashmaymiz. Ko'rishguncha deb qolamiz. Maylida kimgadir yoqsa yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik. Biz baxtli bo'lamiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlamasa uchrasharmidik. Rayhon hidlarini yo'llarimga sep, kut meni har oqshom ko'kka oy chiqqan. Faqat yig'lamagin gunohim ne deb, aybing onang seni chiroyli tuqqan. Agarda marhum O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf hayot bo'lganida bu yil 63 yoshni qarshi olgan bo'lar edilar. Shu boisdan ham studiyamizga ularning rafiqasi Nazira Assalom hamda xonanda Sarvarani taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush kelibsiz. Sizda tong qanday boshlanadi? Tong masalan men vaqtli soat 6 da turib, hovlini aylanib,
tabiatdan bir bahra olib, gullarimni, daraxtlarimni ko'zdan kechirib, kirib, nevarachamdan xabar olib, keyin shu tarzda davom etadi. Menda tongim bitta nimaga asoslanmagan har xil bo'lishi mumkin. Lekin tong otishini juda ham yaxshi ko'raman. Ayniqsa qushlar sayraydi-ku saharda. Men eng yaxshi ko'rgan yoqimli ovozim u. Lekin ko'pincha o'sha qaysidir 1 soatmi, 2 soatmi kitob mutolaa qilishni yaxshi ko'raman o'sha tongda aynan. Shu o'rinda Nazira opani oldilarida aytishim mumkin. Biz Sarvar opa bilan har gal suhbatlarimizda mana kitoblar, she'rlar haqida gap ochdilar. Muhammad Yusuf haqida suhbat bo'ladi albatta. Men bolaligimda ichim to'liq qushga o'xshardi-da. Kaptarlar ichimga to'lib olgan. Uchaman deb chiqib ketaman deyapti ichimda, nimaligini bilmayman. Bir dard bo'lmaydi-ku, bolada dard bo'lmaydi. Lekin o'yin qarog'idim, sho'x edim juda. Yer ko'kka sig'mas. Уже демек ойласам енді шер екен ішінде шерлер болған. Мухаммад Юсуф билан көрішмегенсіз? Мен көргенмін, узақтан күзеткенмінкі мен яхшы көрәдіген шайырым. Инсан өзі интілген, яхшы көрәдіген, мухлислік қылған адамға о дәрежеде барсыз. Мен өзімді шахсан шынақы болардым. Шыншалы яхшы көргенімді, уям инсан екенлігіні білішті хоқламастым. Уше хайалымдегі сима болып, яшап қалышларыны хоқлагенмін. Екі хақиқаттанам, хақиқи шайырлар, хақиқаттанам дүниада езгілігіні елшілерім. Xudoning erkak toylari ular. Bunda doim hayron bo'laman. O'zi qisqa umr ko'radigan iste'dodlar hamisha shoshib yurishadi. Xuddi o'zini o'limi yaqinligini sezgan. Muhammad akani she'rlarini qo'shib qilib ijro etganlarini eshitgansiz albatta. Albatta, juda yaxshi ko'rib eshitaman. Hozirgacha ham o'sha faryod degan qo'shiqlari chimildiq. Muhabbat sen chiroylisan deb chiroyli qilib aytganlar. Ko'rishmaganlarni mana endi eshityapman, men o'ylagandim. Hamkorlik qilib borib uchrashgan bo'lsa kerak edirdim. Endi eshityapman. Xuddi hali juda ham yaqindan ularni biladigandek, yaqindan bir ruhan yaqin bir inson bo'lishgandir ehtimol, lekin o'zlari bilan yaqindan tanishmasdan turib shu qo'shiqlarni masalan shu darajada aytisham, bu qiyin ish deb o'ylayman, lekin men o'ylardimki, bular juda yaqin bo'lishsa kerak. Chunki biz ularni hamkorlik darajasidagi yaqin emasmi? Chunki men unda maktab o'quvchisi edim. Har bitta kitoblari chiqqanda o'sha kitoblarni sotib olardim-da, hammasi she'rlarini yod bilardim. Keyin yoqqalarini yozib qo'yardim daftarga. Hamkorlik qilganlardan ham ko'ra ko'proq muxlis bo'lgan bo'lsam kerak, deyman. Aynan birinchi ilk aytgan qo'shig'im Muhabbat sen chiroylisan degan qo'shiq, uni men aynan institutda talaba bo'lib kirganimda sahna nutqidan bo'lardi, o'sha she'rlarni aytganman. Institutga kirayotganimda ham vatanim degan she'rlarini aytib, institutga talaba bo'lib qabul qilinganman. O ota makonim, onajon o'lkam, O'zbekiston jonim to'shay soyangga. Sendek mehribon yo'q, seningdek ko'rkam rimni alishmasman. Yeda poyanga bir go'sha suv bo'lsa, bir go'sha qirlar, qancha yurtni ko'rdim, qancha taqdirlar, qayga borsam siyab boshni tik tut deb tog'laring ortimdan ergashib yurar. Ko'rdim suluvlarning eng faranglarin, yo hudbinman, yo bir sodda kasman ban, Parijning eng go'zal restoranlarin bitta tandiringga alishmasman men. Nazira opa juda ham ko'p xonandalar mana Sarvaradan tashqari ularni she'rlarini qo'shib qilib ijro etishgan. Ularni ichida eng yoqadigani sizga qaysi? She'r ham insonni bir farzandi degan narsa. Har bitta she'r u yoqadimi, yoqmaydimi kimgadir. Xuddi shunaqa Muhammad akaning qo'shiqlari hammasi ham men uchun yuragimga yaqin.
hammasi ham deb o'ylayman. Chunki har bittasida Muhammad akaning shoir qalbi bor-da. Men hozir aytayaptilar, o'zlarini ko'rmagan holda shunchalik aytdim deb. O'shani his qilib yuraklariga olib etganlar. Va boshqa qo'shiqlar ham shunaqa. Mana Sevara Nazarxonni osha ulug'imsan vatanimni yig'lab eshitaman hozir ham. Kim qashqarni qildi makon? Kemena soy tomondan, Jaloliddin Qirg'izistondan, Boburiy Hindistondan. Bu qanday yuz qarolib deb yotarlar zimistonda. Tarqab ketgan 90-ta urug'imsan vatanim. G'iyos Boytoyevi bilan Muhriddin Xoliqov bilan, Oxinjon Madaliyev bilan, Toshpo'lat Matkarimov bilan, Anvar G'aniyev bilan yaqin munosabatda bo'lganlari uchun o'sha uylarimizga ko'p tashrif buyurishgan, ko'p kelishgan. Shuning uchun o'shalarni misol uchun yaratilish tarixidan xabardor bo'lish mumkin. Qo'shiqchilarning hammasi ham Muhammad akaga nisbatan juda katta bir hurmat, e'tibor hozirgacha ham bor. Hozir ham mana chiroyli aytishadi. Lekin aytganingizdek, bir sanoqli bir qo'shiqlar juda ham mashhur bo'lib ketadi-da. Mana Sarvaraxonning o'sha faryod qo'shiqlari ham juda ham xalq ichida keng tarqalgan. Masalan, Sarvar deganda men birinchi o'rinda o'sha qo'shiq ko'z oldimga keladi. Men o'sha qo'shiqni ijro etganimda hali farzand ko'rmagan ayol to'g'risida hech kim qo'shiq ijro etmagandi. Etmagan ham bu ilk mavzu bo'lgan. Dardi bor va mavzu bor ichida. Bitta katta tema olib chiqilgani uchun meni ijodimda shunaqa zo'r musiqa ham juda ham chiroyli chiqqan. Shu aynan chizdan o'sha she'rni yuziga chiqarib bera olgan ijro ham bu bir umumlashgan holda chiroyli. Nazira opa Muhammad Yusuf she'r yozish jarayonida pastdan tepaga qarab yozar ekanlar. Shu qanchalik rost? Qayerdan bilasiz? Muhammad akaning o'zlarining so'zlari bilan aytganda, o'sha she'r bu o'tirib, o'ylab, osmonga qarab xayol surib yo ilhom kutib yozilishiga men ishonmayman, dirdilar. Ko'chada masalan turib oladi, ag'nab yotadi. Uni yig'ib terib olib kelib qog'ozga tushirish kerak degan gaplari bor. Lekin baribir hali aytganingizdek, so'zni she'ri xulosasi birinchi bo'lib nima, qanaqa xulosa bo'lish kerak degan xulosa kelib qolishi mumkin-da. O'sha paytda shu xulosani yozib qo'yib, keyin tepaga qarab to'ldirgan paytlari bo'lardi. Nazira opa, bugungi kunda Muhammad Yusufni xotiralariga bag'ishlangan Oltin qalam degan gazeta faoliyat yuritayapti deb eshitdim. Shu gazetani faoliyat haqida aytib o'tsangiz. Gazetadan oldin biz fond ochdik. Muhammad Yusuf nomida adabiy ijtimoiy fond ochdik. Ularning adabiy merosini yig'ish, o'rganish, yoshlarni o'sha vatanparvar ruhda tarbiyalashda ularning she'rlaridan foydalanish, qo'shiqlardan foydalanish deymizmi endi. Fond qoshida gazetani ochish fikri tug'ildi. Men o'zi soha bo'yicha jurnalistman, jurnalistikani bitirganman. Gazetaga yaqinroqmandek fonddan ham ko'ra. Bu gazeta meni jonidalim, o'sha Muhammad Yusuf izdoshlari deymizmi, mana ijodkorlar, masalan, xalqimiz ichidagi o'sha o'sib kelayotgan iste'dodlar bor, xalq bilmaydigan juda ham ko'pchilik iste'dodlarni biz kashf etdik. O'sha gazetani mana hozirgacha bugungacha ham mana shunaqa bir ijodkorlar kelishadi, hayron qolib ketasiz-da, shunaqa bir ijodkorlar borki, xalqimiz orasida. Voy deb Muhammad aka o'zlari yoshlarni qo'llab-quvvatlashni yaxshi ko'rardilar juda ham. Bizani gazetamiz o'sha yosh, endi ko'pchilik bilmaydi hali bizani. 2005-yilda ochilganmiz. O'qituvchilarni, talabalarni, umuman yoshlarni kim bo'lishdan qat'iy nazar o'sha yarq etgan bir iste'dodlar chiqardi bularning ichida. Tanlovlar e'lon qildik. Endi men dadamning sohalarida tarjimashunos olim bo'lganlari uchun tarjimaga ham yaqinroqman. Xuddi shu yosh tarjimonlar bilan ham shug'ullandik va kelajakda ham shu davom ettirish niyatim bor. Shu kelayotgan yosh ijodkorlarni she'rlarini o'qib kuzatib, shu Muhammad akani his qiladigan satrlarni ham uchratasizmi yoki? Hozir yoshlarimiz bilasizmi, juda ham iste'dodli. Shunaqa bir favqulodda iste'dodlar chiqadiki, hayron qolasiz-da. Men ularni endi yig'ib yuraman, bitta bayoz qilish niyatim bor.
Бүгін студияге Сарвараны бейджізге тәкліп етмегенміз. Бойысы қайстыр қуананда Мухаммад Юсуфны бітті ікті шеріге мұрағат қыген болшы мүмкін. Лекін Сарвара ічадыда олар бір нечтені тәшкіл етеді. Әгерді біз қазір елтіміз қысы, қайсы қошығызны қырға қырып берасыз Мухаммад Юсуф шері білін? Күрмей ешіп кеткенлер бар бақтияр. Білмей ешіп кеткенлер бар бақтияр. Біз сен білән қол үшләшіп үргендік. Айып мен дәмі, айып сен дәмі, индияр. Көрішмәстік құдайым тен көрмәсә. Көріштіріп, сөйіне хат хал сұрмәсә. Бақыт берсәйу, амма фәрзәнд бермәсә. Айып мен дәмі, айып сен дәмі, индияр. Назира апа әйткәнләрдек, Мухаммад Юсуф хайаттан көз йомгандан кейін хам, давралардегі учрашуларда, яки инсанлар арасыда уларны хайат екәнлекләрні хыс кылдым деділәр. Бүгінгі учрашуымызны хам, Мухаммад Юсуф сабап тәшкіл еттік. Уларның хатырасы үчін біз еғылдік. Бұндан бақтыярымыз, тәшрифіңізден құрсамыз. Рахмат, сілігем рахмат. Азизлер, бүгінге мехмаларымыз шайра Назира Ассалам ва хонанда Сарвара болдылар. Тәшрифіңіз үчін рахмат, саламат болады. Болалік, беғубарлігі, соддалігі ва софлігі білен көңгілерге яқын. Біз балалігімізді болып өткен қар бір вақияны яшымыз ұлғайгенден кейін чырайлы ва гөзәл хатыраларды есіліп үйрамыз. Есіліп үйрамыз ва шу білен біргелікті үнге күндәлік хайатымызды адатге айландырамыз. Чүнкі балалікті болген вақиялар бізге хұш анларыны тақдим ете алады. Бұ оларның хаммасы яхшы. Доғыр айтасыз, демайк азат шүнчі гәбіні мультфилімге навбәт беріш үчін гәбірді. Келін хамамыз яхшылап орнашып отырып аламыз ва біргелікті мультфилім тамашақламыз. Азат, тошбақаларыны парварыш қылышын білесіз мұ? Тошбақа? Адды тошбақа мұ? Албатты. Тоғырысы тошбақаларыны қандай парварыш қылыш ұяда тұрсын, олар нема білен азықланшынен білмесі кем мұ? Нема үшін сөрі әпсі өзі?
Kuni kecha do'stlarim menga toshbaqani bolasini sovg'a qilishdi. Va men internetdan toshbaqalar nima bilan oziqlanishiga qiziqib ko'rib, juda ham ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldim. Lekin balki bunga alohida parvarish kerakdir deb o'ylayapman. Balki kerakdir. Buni menimcha mutaxassislardan so'rab bilib olgan ma'qul. Sizga shuni tavsiya qilardim. Rahmat. Hozir esa navbatni hayvonot olami sahifasiga beramiz. Sudoche ko'liga flamingolar qaytib kelishdi. Endi bu qizil kitobga kiritilgan noyob qushlarni o'z raqs san'ati o'zining sehri, xatti-harakatlarining jilvakorligi bilan insonlarni o'ziga maftun etib kelgan. Bundan tashqari, raqs musiqa bilan uzviy bog'liq. Musiqa mazmunini obrazlar vositasida ochib beradi. Ayniqsa bugungi kunga kelib, yoshlar orasida yangicha yo'nalishdagi musiqalarga o'zgacha xatti-harakatlar bilan raqsga tushish ancha ommalashgan. Shulardan birini hozir birgalikda tomosha qilamiz. Dasturimiz davom etadi. Studiyamiz mehmonlari O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, Qoraqalpog'iston xalq artisti Ziyoda Madrahimova hamda iste'dodli raqqosa Nihol mukofot sovrindori Parizoda Safarova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush kelibsizlar. Ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Sizlarga ilk odatiy savolimiz. Tongni qanday boshlaysizlar? Endi har bir ayol menimcha qancha vaqtli tursa shuncha yaxshi, chunki uydagi azolani turishiga choy poy tayyorlab. Endi aynan menga keladigan bo'lsak, mana kelinim bor. Chiroyli dasturxonlar yozib, ertalab bizani turishimizga nonushtalarni tayyorlab nima qiladi. Endi men nevaralarni to turishigacha kutib, keyin shular bilan bir hazillashib, o'ynashib nima qilamiz. Endi bu menga taalluqli. Endi Parizodaxon, bular ikkinchi marta ona bo'ldilar, men bilan juda ham yaxshi tushunaman. O'zingiz ayta qoling, sizning tongingiz qanaqa bo'ladi? Albatta, misol uchun biz ko'p gastrollardan kech qolib kelamiz, qattiq charchayapu, ammo lekin ko'p uxlashga hech qachon sharoit bo'lmaydi. Chunki haqiqatan ham farzandlar vaqtli uyg'onib olib, tepiz turib oladi. Onajon turing deb. Majbur turamiz. Nima desa bo'ladi? Avvalambor erta tongga yaxshi kayfiyat bilan boshlash kerak. Yaxshi kayfiyat bu oiladan, o'zingizga yaqin odamlaringizning sog'-salomatligi, yaxshi kayfiyatdaligi bu sizni ko'chaga chiqib, biron bir ishni yaxshi qilish uchun, yaxshi odamlar bilan muomala qilishingiz uchun katta o'zini o'rnini beradi deb o'ylayman. Shuning uchun men iloji boricha erta tongni yaxshi kayfiyat bilan boshlashga harakat qilaman. 29-aprel xalqaro raqs kuni. Aynan ushbu bayram, ushbu shodiyona sizlarning hayotingizda qay darajada ahamiyatga ega? Qanchalik ahamiyati katta? Bilasizmi, o'zi bu bayram yaqinda tashkil qilindi. Bu juda ham quvonarli hol. Albatta, har bitta kasbda o'zini qanaqadir kasb bayrami bo'lish kerak. Mana shu raqs bayrami, raqs kuni tayinlangandan keyin bizda ham bir qanaqadir quvonch bo'ldiki, demak, raqsga ham e'tibor bor ekan. Raqsda ham o'sha aynan bizani kasbimizni hurmat qilib, o'sha kuni eslash bu juda ham yaxshi, ham savob, chunki juda ko'p ustozlarimiz o'tib ketgan. Aynan o'sha kuni ularga atab bir qanaqadir tadbirlar o'tkaziladi. Eslaymiz, yana bir bor xotiralab nima qilamiz va men hozirgi kunda o'zim ustoz bo'lgani uchun aynan mana shu kuni juda ko'p tabriklar olaman. Shogirdlarimdan ustoz deb yo'qlab kelishadi yoki telefon orqali gaplashishadi. Bu albatta quvonarli hol. Shuning uchun bu kasbiy bayramimizni biz faqatgina chiroyli kutib olib, xursand bo'lib o'tkazamiz. Albatta, ustozimizni har bir gaplariga men ham qo'shilaman, chunki haqiqatan ham e'tibor bu yanada kelajakda katta-katta ijodlarni yanada butun dunyoga ko'rsatib bera oladigan haqiqiy o'zimizni milliy raqslarimizni u rivojlantirishda bizga bu katta kuch bo'ladi deb o'ylayman. Bugungi kunda raqs san'ati rivojiga qanchalik darajada e'tibor qaratilyapti va qanday talablar qo'yilyapti? Bugungi kunda mana shu o'g'ildir, qizdir, mana shu 4 yoshdan bola bilan shug'ullanish kerak. Demak, mana hozir texnika rivojlangan, kompyuterni bilish kerak, albatta chet tilini bilish kerak, o'zini ona tilini albatta bilish kerak, rus tilini ham bilish kerak, lekin qiz bola bo'lsa yo gimnastika, yo raqsga borishi shart. Endi raqsga keladigan bo'lsak, bu avvalambor
Menga keladigan mana shu ota-onalarga men tushuntiramanki, sizlar o'ylamanglar, sizlarning qizingizdan men raqqosa qilmayman. Lekin avvalambor sog'lomlashtirish. Chunki 4 yoshar qiz u rivojlanadigan paytda qo'pol aytganda suyagi qotmagan. Uni qatga eksiz egiladigan. Endi afsuski ayrim nuqsonlar bo'ladi, ularni tuzatish mumkin. Uning uchun shart emas, benzida yotish. Uni aynan harakat to'g'rimi Farizon? Harakat bilan tuzatish mumkin. Masalan, oyoq tashlashi sal noto'g'ri yoki sal o'zini hali tutishi noto'g'ri. Qiz bola har holda o'zini chiroyli tutish kerak bo'lajak, ayyor bo'lajak kelin. Ana o'shanda o'zini jamiyatda chiroyli tuta bilish uchun mana shu raqs to'garaklari, raqs maktablari, studiyalari kerak. Chunki kenganlar o'ylaydiki, bugun qizimni olib keldim, ertaga raqs o'ylab ketadi. Yo'q, raqsni o'zini alifbosi bor. У алифбо дегани классика, аэробика, шейпинг. Бұл хаммасы бадан тарбияға кіреді. Айна ошандан кейін біз мен хардам айтамын, балалар рақс деп ойлайды. А вахоланки у фақатгина машқ. Хорезмча машқ, анжончаги машқ ёки шарқ рақслардан машқла бераманки, буларда бир тушунча бўлсин. А айнан мана шу ё гимнастикага, ё рақсга борган қизларни ўзини тутиши бошқача, қомати бошқача, қолини кўтариши бошқача. Демак, мана шу саволингизга жавобим шу. Демак, рақс мана шу рақс студиялари, рақс тўгараклариги борishдан мақсад аввалонбор қиз боланинг келажагини ўйлаган ота-оналар, бувужонлар додажонлар juda ham to'g'ri ish qilishadi. Hech ham adashmaydi. Lekin raqqosa bo'lish uchun aynan o'qish kerak. Uni o'qishi juda qiyin, unga sabr kerak va mehnat, katta mehnat. U boshqa masala raqqosa bo'lish. Lekin raqs to'garaklari bu bugun juda ham dolzarb va kerakli mavzu. Bu haqida har bitta oila o'ylab ko'rish kerak. Men ham to'g'ri aytasiz. Men bilan gapiga qo'shilaman. Qaysi ma'noda? Ya'ni sog'liq tomonlama. Chunki meni o'zimda ham ba'zi bir sog'lig'im taraflama o'zgarishlar bo'lganida, u narsani mana shu har kuni raqs harakatlari bilan shug'ullanganligim va doim harakatda, har doim raqsga tushib yurganligim sababli juda ham nima desa bo'ladi, nozik, juda ham jiddiy bo'lgan sog'lig'imga taalluqli taraflar tuzalib ketgan ekan. O'shaning uchun men o'ylaymanki, farzandlaringizni sog'lom bo'lishini xohlasangiz, raqs va gimnastika bilan shug'ullanishga e'tibor qilinglar deb o'ylayman. Endi haqiqatan e'tibor tomonlama qarasak, haqiqatan ham oldingiga nisbatan raqs san'atiga, raqqosalarga xalqimiz boshqacha ko'z bilan qarashni boshlashdi. Hurmat bilan, havas bilan, hamda mana o'ylayotganlarga raqs kurjoklari juda ham ko'payib boryapti. Nimagaki talab katta. Men yana bitta qo'shimcha aytmoqchiman Parizodaning gapiga. Bilasizmi, menga bir ikkitasi qizini olib keldi-da, navarasini olib kelib, aynan shifokorlarning tavsiyati bilan kelishyapti-da. Demak, bu hozir nafaqat oddiy insonlarni, aynan mana shu shifokorlar ham shuni tushunib bordiki, demak mana shu sport, gimnastika, raqs kerak ekan, demak unga shart emas bir qanaqadir davo qilish. Aynan o'sha tabiiy uni tuzatish mumkin ekan. Ayrim nuqsonlar bular tug'ma nuqsonlar bo'lgani bilan, lekin ularni oddiy mana shu sport bilan raqs orqali tuzatish mumkin ekan deb shifokorlarim shunga yetib bordi. Ziyoda opa, siz ustoz, Parizoda shogird. Sizlarni ikkingizni qaysi raqs bog'laydi? Ustozimiz Mukarram opani konkurslarida tanovar raqsini ijro etganman. Bu tanovar raqsini o'sha qonun qoidasi bo'yicha o'sha Mukarram opa ustozimizning shogirdlari, bizning ustozimiz Ziyoda opa menga birinchi bo'lib tanovar raqsini o'rgatganlar. Mana hozirgi kungacha mendan doim tanovarni talab qilib so'rashadi va ko'p tadbirlarimizni men birinchi bo'lib tanovar raqsi bilan boshlayman. Ustozim birinchi bo'lib menga tanovar raqsini o'rgatganlar. Ziyoda opa, ko'nglingiz qanchalik to'lgan Parizodning raqsi? Bizda shunaqa bir ibora bor-da, ustoz bu ikkinchi ona. Endi Parizodani ustozi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi Karimaxon Uzoqova menga bir kuni telefon qilib, shu qizga tanovarni ko'rsatishga men sani tavsiya qildim. Iloji bo'lsa shu qizimni ko'rgin, ishlab bergin deb shaxsan ustozlar mendan iltimos qilgan. Shu bilan keyin Parizoda kelgandan keyin ozgina boshida qiynaldik. Sababi chunki baribir Karimapani maktabi boshqa.
مکرم پنم مکتب باشکه، کندوز پنم مکتب باشکه. شوند چون من دیگه نه مکرم پنم مکتب بودن چون این نه بلند استاد نرم منگی ایشان گنده چون برندن قرصان بودم. اکیچدن سال قینال گن تمام مس شو علی کریم پنم مکتب یک اوت کت پالد دی میاد ما یویویوی. بو مکرم پنم مکتب. کریم پنم جدا خورمات قلم هن، لکن بو تلو مکرم پنم که این نه تناورگه این ده باشکه چه یولا نسیز دب. جدا اونا که ازا اشلام دیک، لکن قسق وقتی چه ده نما قلب حرکت قیانت چون وش تنلو دیم غالب بوده که نل وش نخال مكافات لوریات بورش کیم سازوار بود. رقص خاک دا بزنیم بر اجواء پلاف خمس بار کلیم بر گلی کت تاموش قلم زد سونی صحبت مزنه دوام میترامس مرحمت. رقص ازل ازلدن آدملرنگ قلبیگه آلم آلم زاق ولشکن. رقاسلرنگ خر بر خرکتنی کرگن انسانین بیخت یا روخی آلم پاکلنده. بگنگی کنگی کلیب فرزندلرمزنی ساغلان بولی اولغایش اچون پایتختمزنین دیرلی خر بر تومانده رقص دو گرکلر تشکیل اتلگن. رقصلرنگ زبم ارگتنلم سنخزنگی چکنم ده بجانم خورسان بولادلی. Hozirgi kunda raqs bilan shug'ullanish uchun juda ham ko'p sharoitlar, yaxshi sharoitlar yaratilgan. Turli xil to'garaklar, turli xil markazlarimiz mavjud va qizlarimiz masalan 3-4 yoshidan raqs o'rganishga tayyor deb hisoblaymiz. Jajji qizaloqlarning betakror raqslarini kuzatib, ularning bunday intilish va harakatlaridan zavqlanib, sizlarga ham namoyish etishni joiz deb bildik. Raqs san'ati haqida so'z borar ekan, Mukarrama xonim Turg'unboyevani xotirasini beixtiyor yodga olamiz. Agar raqs san'ati Mukarrama xonim asoschiligida paydo bo'lib, tan olingan bo'lsa, endilikda esa mana shu qizaloqlarimiz ulkan bir mahorat ila davom ettirmoqdalar. بلاسم من اشتباه نوارگ کردیم بوسیک همه حالی مام من دیگه رقص لیم اویلاب مراجعت کرده تنوارگ مراجعت بلند تنوارگ اویلاب مراجعت کرده چونکی اونو سیخ ربار مثلا مراجعت رقصنه اینن مراجعت رقصنه مکرم اپ اوزلره حالی کل نا کل گدیگندی ماموری ارگش وگی ارگت کرده اوزلره شخصا لیکن تنوار هیچ کیم که کورسات مگرله هیچ کیم که کورسات مگرله بذه تنوار کچان اوی ندی اپا اوتگرلر دنگیگن کنزه پا بذه گراخ بر بگرلر دنگیگن بذه خاطره دیگن کمپوزیسیه یراتلگنده شونده بذه تنوار اوی نب چکتیک لیکن بذه اوشنده سیزدیک قنچالی ایرلخ قنچالی بذه نفقط boshqacha tushundik. Biz aynan mukarrampani yo'qotganimizni tushundik. Tanavorni sahnada ijro etganimizda hammamiz ko'zimizda yosh edi. Demak, nima demoqchiman? Buni juda ham sehri kuchli. Menimcha, o'sha sehrini opa o'zlari bilan olib ketdilar. Qaysi raqsni ijro etish siz uchun murakkablik qiladi? Tanovardan tashqari. Bizda mana shu ansamblda Mukarrampa boshchiligida biz turli millat, turli davlat raqslarini ijro etganmiz. Men endi faxrlanib aytishim mumkin. Mana shu qaysi davlatga boradigan bo'lsak, albatta o'sha davlatda raqsiga murojaat qilardik. Mukarrampa mutaxassisi chaqirtirib, mana shu konsert orasida vaqt topib bizni
mana shu raqsni o'rgatishga harakat qilishardi. Endi to'g'ri qiynalib bo'lsa ham, lekin o'sha maromiga yetkazib ijro etganmiz. Har bitta millatni raqslari professional darajada ijro etaman desangiz, qiyin bo'ladi. Mehnat. Bu mehnat, kuch, sog'liq juda katta kuchni haqiqatan ham talab qiladi deb o'ylayman. Endi hozirgi vaqtda yoshim o'tgan sayin sho'x texnika talab qiladigan raqslarni o'ynash ozgina qiyin bo'lyapti, lekin harakat qilyapmiz o'ynashga. Chiroyli suhbat uchun, tashrif uchun tashakkurimizni izhor etamiz. Yana bir bora yaqinlashib kelayotgan bayramingiz bilan qutlaymiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Yaxshi o'tkazinglar. Biz ham Parizadaxon bilan tabriklab qo'yaylik bu yangi Nihol zo'r kanali. Mana turli tuman loyihalarni kuzatib boryapmiz. Aynan men juda qiziqib qiziqish bilan kuzatib boryapman. Menga sizlarni mana aynan bu ko'rsatuvni nomi yoqdi. Nahori nashta. Erta bilan turaman, nahori nashta. Ko'z oldimga Tamara xonim keladilar. Shuning uchun kim o'ylab topgan bo'lsa, mana shu nomni baraka topsin. Yana bir bor ustozlarni eslagan bo'ladi. Shuning uchun iloyim mana shu ko'rsatuvlarni rivojini bersin, omadlarni bersin. Xalqimizga xizmat qilishdan charchamaylik. Ijodingiz barqaror bo'lsin iloyim. Salomat bo'linglar, rahmat. Azizlar, bugungi mehmonlarimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist va Qoraqalpog'iston xalq artisti Ziyoda Madrahimova va Nihol mukofoti sovrindori Parizoda Safarova bo'ldilar. Ijtimoiy tarmoqlardan nima uchun foydalanasiz? Eng so'nggi yangiliklarni bilish uchun va bundan tashqari qiziqarli ma'lumotlarga qiziqaman. Shuning uchun. To'g'risini ayting. To'g'risi? Boya? Telefoningizda videolar ko'rayotgan edim. Ha, u ko'rsatuvimiz uchun edi. Ha, demak, hozir uni birgalikda ko'rsak bo'ladi. Albatta. Marhamat. Ozod, so'nggi kunlarda qanday qo'shiqlarni tinglayapsiz? Odatda qo'shiqlarni kayfiyatimga qarab tinglayman. Kayfiyatim yaxshi va yomon bo'lishiga bog'liq qanday qo'shiq eshitishim. Shu bilan birgalikda kunning paytiga ham. Ertadan ham boshqacha, kunduzi boshqacha, oqshomda esa umuman boshqacha qo'shiq tinglashim mumkin. Keling, demak, hozir bir ajoyib taronani tinglaymiz-da, so'ng yana dasturimizni davom ettiramiz. Marhamat. Tinchlikmi? Mani yo'nalishim emas bu ashula. Oy, nima deyapsan? Yaxshi ashula, menga yoqdi masalan. Bir marta aytib ko'r. Etingizlar nima ketdi? Bitta. Kiri kiri kiri. Ha? Tur. Ichkariga kir. Ya, ijodkor hamma yo'nalishda qo'shiq kuylash kerak. Toppa-tora. Ketdik. Balle, balle. Balle, balle. Balle, balle. Balle, balle. Farishta gul qomatinga balla Sözünge balle Aylama, aylama O zingi
baxtning rangi bo'lmaydi. Shuning uchun har bir inson uni o'z ko'ngliga va kayfiyatiga qarab bo'yashi mumkin. Istagimiz baxtingiz yorqin ranglarda o'z ifodasini topsin. Xayrlashish fursati yetdi, demak, xayrlashamiz. Yangi kun, yangi omad demakdir. Shunday ekan, omadingizni qo'ldan boy bermang. Dasturlarimizni kuzatib boring. Zo'r TV'dan uzoqlashmang. Ko'rishguncha.